Xalq davlat idoralariga emas, davlat idoralari xalqimizga xizmat qilish kerak. Prezidentimiz tomonidan ilgari surilgan va bugun hayotimizdan tobora chuqurroq o'rin olayotgan ushbu tamoyil yurtdoshlarimizning hayotdan rozi bo'lib yashashiga zamin yaratmoqda. Bugun xalqimiz islohotlarning real natijasini o'z hayotida ko'ra boshladi. Bu yangilanishlar minglab oilalar hayoti, millionlab insonlarning ongi, qalbi va dunyoqarashini o'zgartirdi. Mamlakatimiz rahbarining tashabbusi bilan xalqning ichiga kirib, uning dardu tashvishlarini tinglash, og'irini yengil qilish, odamlarga munosib turmush sharoitini yaratib berish barcha bo'g'indagi rahbar va mansabdor shaxslarning asosiy vazifasiga aylandi. Aholi o'rtasida ochiq muloqotni yo'lga qo'yish, dolzarb muammolarni aniqlash, murojaatlar qonuniy va sifatli ko'rib chiqilishini ta'minlashda samarali mexanizmga aylanib, amalda o'zini to'la oqladi. Ma'lumki, 2019 yil 17 yanvar kuni O'zbekiston Respublikasi prezidentining aholi muammolari bilan ishlash tizimini yanada takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi farmoni qabul qilingandi. Unda aholi murojaatlari bilan ishlash, ularni qiynab kelayotgan muammolarni aniqlash va bartaraf etish bo'yicha olib borilayotgan ishlarni takomillashtirish vazifalari belgilab berilgan. Shundan kelib chiqib, hudud gaz ta'minot aksiyadorlik jamiyati tizimida ham aholi bilan doimiy muloqot qilish, ularni qiynayotgan muammolarni hal etish maqsadida joylarda uchrashuv va ochiq muloqotlar o'tkazish aholi og'irini yengil qilishga alohida e'tibor qaratib kelinmoqda. Namangan shahri Zahiriddin Muhammad Bobur nomli madaniyat va istirohat bog'ida hudud gaz ta'minot aksiyadorlik jamiyati rahbari ishtirokida sayyor qabul o'tkazildi. Unda 170 dan ziyod fuqaro ishtirok etdi. Murojaatim, xonadonimda tabiiy gaz yo'q edi. Suyultirilgan gazdan ham foydalana olmasdim. Hozirgi kunda raisga qilgan murojaatim yuzasidan suyultirilgan gaz balon ajratib berishlar bo'yicha murojaatimni ijobiy hal qilib berishdi. Avvallari bunday sayyor qabullar tashkil etilmasdi. Rahbariyat o'zi qatnashgandan juda ham xursandman va murojaatim ijobiy hal bo'lganidan rahbariyatga minnatdorchilik bildiraman. Agarda shunaqa sayyor qabullar yanada ko'paytirilsa, o'zimiz murojaatlarimizni rahbariyatga to'g'ridan-to'g'ri yetkazishimiz mumkin. Shu sababdan ham shunaqa sayyor qabullarni ko'proq tashkil etishlarini rahbariyatdan so'rab qolaman. Bizning muammoimiz suyultirilgan gazni vaqtida yetkazib berish bo'yicha iltimos edi. Murojaatimiz vaqtida hal bo'ldi, o'sha vaqtida beriladigan bo'lindi. Bundan xursandmiz. Boshqa muammolar bo'lgan, umumiy muammolar bo'yicha tayyor qabullar bo'lgan, lekin gaz alohida gaz uchun bo'lmagan. Birinchisi odam ariza yoki shikoyat bilan murojaat qilmasa, bu unda umuman muammo yo'q degani emas. Ayniqsa sabr, qanoat va shukronalikni hayot mazmuni, oriyatu g'ururini ulug' qadriyat darajasida e'zozlaydigan xalqimiz o'rtasida dardu tashvish qiynab turgan bo'lsa-da, bu haqda mahalla ko'y, mutasaddi idora va tashkilotlarga murojaat qilishni o'ziga yeb ko'rmaydigan, istihola qiladiganlar ko'p. Shu bois ham davlatimiz rahbarining g'oyasi va tashabbusi bilan mamlakatimizda xalq bilan muloqot qilish, murojaatlar bilan ishlash va aholi muammolarini hal etish sohasida yangi davrga qadam qo'yilmoqda. Yangicha ish tizimi shakllandi. Jumladan mutasaddi idora rahbarlari kabinetdan chiqib chekka hududlarda aholi bilan yuzma-yuz bevosita muloqot qilib, ularning o'y-tashvishlari, dardlari, muammolarini do'stona tinglash, uning yechimini topishga jiddiy e'tibor qaratilyapti. U yerda sayyor qabullar o'tkazilyapti. Zamonaviy garelka bo'yicha shuncha olgani keldim. Uni tejamkorligini bilib, uni qo'shnidan surishtirib bilsam, haqiqatda tejamkor ekan. Xonadonimga o'rnatmoqchi edim, ozgina mablag' yetmagani sababli bank orqali olsagan bo'larkan, u tushuncha berishdi. 5% tejamkor garelkalarni ham tushuntirishdi, lekin menga zamonaviy dukontli katol ma'qul kelgan uchun shuni tavsiya qilib oldim o'zimga. Gaz ta'minoti bo'yicha sayyor qabuliga keldik. Bu yerda muammolarni juda chiroyli yechib berishdi. Ayniqsa bizga mana suyultirilgan gaz to'g'risida kelgandik. Mana buni yana ham yengillashtirib, tezda kelib berishi, bizga ta'minlab berishi va'da qilishdi. Juda minnatdorchilik bildirdik biz. Mana shunaqa sayyor qabullari tez-tez bo'lib tursa, muammolar tez yechiladi. Darvoqa, mazkur sayyor qabulda iste'molchilarga tabiiy va suyultirilgan gazdan foydalanish qoidalari tushuntirilib, undan oqilona foydalanish, tejamkor gaz uskunalarining afzal jihatlari bo'yicha zaruriy tavsiyalar berildi. Bundan tashqari, gaz ta'minotiga mas'ul tizim rahbari tomonidan fuqarolardan kelib tushgan muammo va murojaatlarni joyida bartaraf etish, qo'shimcha o'rganish talab qilingan murojaatlarni nazoratga olish hamda ayrim masalalarni joyiga chiqib batafsil o'rganish bo'yicha tegishli mutaxassislarga topshiriqlar berildi.
aholining murojaatlari shuningdek Vazirlar Mahkamasining aholi va ijtimoiy soha obyektlariga kundalik hayotda foydalanish uchun suyultirilgan uglevodorod gazini yetkazib berish tizimini takomillashtirish to'g'risidagi qarori ijrosini ta'minlash maqsadida Davlatobod tuman prokuraturasi bilan hamkorlikda yangi tizim amaliyotga tatbiq etildi. Unga ko'ra gaz ta'minoti mutaxassislari tomonidan suyultirilgan gazni sifatli to'ldirish, maishiy gaz ballonlaridagi og'ir qoldiqlarni to'kib olishdan boshlab reja grafik asosida iste'molchilarga yetkazib berishgacha bo'lgan jarayonlar mahalla raislari hamda profilaktik inspektorlar tomonidan nazoratga olinadi. Bu o'z navbatida jamoatchilik nazorati o'rnatilishiga zamin yaratadi. Tumanda energiya resurslari balansini ishlab chiqdik va bunga asosan energiya resurslarini hisob qilishni me'yordan ortiq bilan bajarishni o'zimizga belgilab oldik. Shundan kelib chiqib sohaga yangitdan yondashib O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasini aholi va ijtimoiy soha obyektlariga kundalik hayotda foydalanish uchun suyultirilgan uglevodorod gazini yetkazib berish tizimini takomillashtirish to'g'risidagi 646-sonli qarorining ijrosini ta'minlash maqsadida Namangan viloyati Davlatobod tuman prokuraturasi hudud gaz ta'minot aksiyadorlik jamiyati hamkorligida tumanda suyultirilgan gaz yetkazib berishda shaffoflikni ta'minlash maqsadida o'z vaqtida va uzluksiz to'la hajmda hamda korrupsion holatlarni oldini olish maqsadida sohada jamoatchilik nazoratini o'rnatish bo'yicha yangi tizim yo'lga qo'yildi. Gaz ta'minoti mutaxassislari tomonidan grafik asosida o'z vaqtida sifatli to'ldirish va maishiy gaz ballonlaridagi og'irlik qoldiqlarini to'kib olishdan boshlab belgilangan me'yorida iste'molchilarga yetkazib berish jarayonlarini endilikda mahalla raislari hamda profilaktika inspektorlari tomonidan nazoratga olinadi. Davlatobod tumanida o'tkazilgan yig'ilishda prokuratura xodimlari, mahalla raislari va profilaktika inspektorlariga ushbu yangi tizim bo'yicha tushuncha berildi. Shuningdek, tadbir ishtirokchilari uychi gaz to'ldirish shaxobchasiga tashrif buyurib, u yerdagi jarayonlar bilan yaqindan tanishdi. Ushbu shaxobchada 11 dona gaz to'ldirish kolonkalarining ballonlarga 1 oylik suyultirilgan gaz quyish quvvati 2288 tonna bo'lib, modernizatsiyadan so'ng 17 ga yetkazildi. Oylik quyish quvvati 3536 tonnaga oshirildi. Jarayon bilan o'rgandik, jarayon kirishda gaz ballonlarini eng birinchi xizmat qilish muddati o'tganligi yoki o'tmaganligini tekshirar ekan, o'tganlari bo'lsa, nosozlari bo'lsa, alohida o'sha yerda chilangarlar bo'lar ekan, chilangarlar olib kelib, ularni ko'rilar ekanda, ventillarini tekshirib, rezbalarini ko'rib chiqqandan keyin u yerda endi sinalar ekan. Sinov muddatini ko'rdik, sinov muddatlarida o'sha yerda agarda ballonlarda dars ketgan yorug'lar paydo bo'lishi mumkin ekan, yo bo'lmasa usti namlanib qolar ekan, ichiga suvni to'ldirib turib, bosim bilan tekshirar ekan. U yerdan chiqqanimizdan keyin gaz to'ldirish estakadasiga bordik. U yerga borganimizda aholidan kelgan gaz ballonini tekshirib, kilada tortilar ekan. Tortilgandan keyin u yerda qancha gaz ballonining ichida suyultirilgan gaz bor chiqindi. So'ngan chiqindini ko'rar ekan, gaz ballonining o'zini davlat tomonidan o'sha yerda pasporti bor ekan, pasportida kilasini yozib qo'yilgan ekan. Shu kiladan ortiq bo'lsa, o'shani olib borib, yana inakin o'sha yerdagi sinov muddat maxsus shilangalarga ulanib, uni ichidagi tozalanar ekan, tozalanganda yana qayta tozalovga tortilganda, o'sha bo'simdan aytilgandek, yo pastroq, yo ozgina nima bo'lib chiqar ekan, o'sha yerda qancha gram ketganligi, haqiqatda ichida chuqindi borligi bilar ekan. Buni ko'rdik. Bundan qilishdan maqsad bu hudud gaz ta'minot boshqaruv raisini bitta talablari bor ekanki, shaffoflik eng birinchi, aholining o'rtasida korrupsiyani yo'q etish. Shularni plastik orqali bularga ID karta orqali gaz ballonini yetkazib berish har 45 kunda. O'sha yerda yetib borgandan keyin mahalla raislari pasport yurg'izib, mahalla raislari qo'l qo'yib imzolab berar ekanda, maqsadimiz 10 kun ishlatmaydi, o'sha 45 kun ichiga o'sha gaz balloni yetkazish, ichkarisida chukundisini erib tashlaganingizda 20 kg gaz bo'lsa, 20 kg gaz bemalol aholiga yetib borishini ta'minlash maqsadida buni qilinyapti. Mana bundan ko'zlangan maqsad o'sha aholida e'tiroz qilib chiqmaslik, aholining kelgusi hayotini yanada yaxshilash, aholi uchun xizmatni mukammal, chiroyli, sifatli qilishdan maqsad. Tadbir doirasida belgilangan tartibda to'ldirilgan maishiy gaz ballonlari grafik bo'yicha Davlatobod tumani Yuksalish mahallasi hududidagi iste'molchilarga tuman prokuraturasi xodimi, mahalla raisi va profilaktika inspektorlari hamkorligida xonadon-xonadon tarqatildi hamda to'lovlar ID kartalar orqali qabul qilindi. Kuniga hech bo'lmaganda 15 dan 25 gacha bo'lgan
xonadonlarni 7 yil o'rganamizda. O'rganish jarayonida ham shu gaz balonni qanday foydalanishga, nima qilish kerakligini shu aholiga yetkazamiz. Chunki kerakli ma'lumotni ortig'imdan oldik bu yerdagi bugungi yig'ilishdan, kechagi sayyor qabuldan, mana bu yerdagi ko'z o'ngimizda jarayonni o'rganganlarimizni aholiga yetkazamiz. Mazkur yangi tizim orqali hududlarga suyultirilgan gazni yetkazib berishda uzluksizlikni yo'lga qo'yish, shaffoflikni ta'minlash va korrupsion holatlarni oldini olish orqali iste'molchilarga qulaylik yaratish maqsad qilingan. Tizimda shaffoflikni ta'minlash maqsadida mana yangi tizimda ish tashkil qilinyapti. Shu qaysi mahallaga mahallabay tartibda iste'molchilarga suyultirilgan gaz yetkazib beriladi, qaysi mahallaga suyultirilgan gaz yetkazib beradigan bo'lsak, bir kun oldin mahalla fuqarolar yig'in raisini xabardor qilamiz. Har oyda gaz kelishidan oldin mahalla profilaktika inspektori hamda raisini taklif qilinishi, biz ularni o'sha gaz to'ldirish stansiyasida ko'rib, nazoratga olib, hammasini qonuniy bo'lishini nazoratga olishimiz va mana shu mahallamizdagi suyultirilgan gaz oladigan ko'chalarimizda ta'minlashda ishtirok etishimiz tushuntirildi bizga. Bugun mana prokuror xodimlari keldi, gaz bo'limini mutaxassislari kelishdi. Hammamiz birgalikda mana bugun shu ishni boshladik. Bundan xalqimiz juda ham rozi bo'ldi. Ayniqsa mana shu ko'proq shaffoflikka e'tibor berilishi hammamizga juda ham ma'qul keldi. Umuman mahalla 7 yilligi juda ham xursand bo'ldik, chunki ayrim fuqarolar tomonidan mana shu gazni erta kunda tugab qolishi, cho'kindilarni vaqtida tozalab olishmasligi bo'yicha e'tirozlar bo'layotgandi. Mana shu e'tirozlar barham topdi. Yuksalish mahallasiga gaz ta'minoti xodimlari tomonidan kelib, suyultirilgan gazni aholiga, iste'molchilarga yetkazib berish tartibida yangi tizim joriy etilganligini ogohlantirishdi. Bu tizimda, ya'ni gaz ta'minoti xodimlari bilan birgalikda iste'molchilarga gazni yetkazib berish jarayonlarini, ya'ni gaz quyish shoxobchasiga mahalla raisi, profilaktika inspektori, ya'ni shu 7 yillik tomonidan birga borib, u yerdagi jarayonni o'rganib, bilib, ko'rib, iste'molchilarga kelib yetkazib berishda, tarqatishda gaz ta'minot xodimlari bilan birgalikda hamjihatlikda ishlab, qonuniy jarayonlarga guvoh bo'lib, doimiy gaz ta'minot xodimlari bilan birgalikda xizmat qilishimiz tushuntirildi va bugun mana aholiga, iste'molchilarga gaz tarqatishda birgalikda gaz ta'minot xodimlari bilan tarqatdik. Ya'ni aholi bilan shu shaffoflikni yanada yo'lga qo'yish, korrupsiya holatlarini shu oldini olish bo'yicha guvohi bo'ldik. Ta'kidlash joiz, aholiga yaratilgan qulay sharoitlar ko'lami kengaymoqda. Sohalardagi islohotlar mutasaddi idoralar faoliyatini takomillashtiryapti. Yangicha ish tizimi shakllanmoqda. Xalqning roziligiga yo'naltirilgan bu kabi ezgu ishlar, amaliy tadbirlar albatta aholining farovon turmushida o'z aksini topaveradi. Islohotlardan ko'zlangan maqsad, muddao ham shu aslida.